Subhanalloh walhamdulillah wa la ilaha illalloh wallohu akbar. Allohu akbar. Haqqa da'vat etib yangrasa azon, shaytonlar qochib bo'lganda to'zon. Do'stim, sizni yodimga oldim shu on. Iymon lazzatini sizga ilindim. Poklanib olganingizda tahorat, garchi sizni qilsalarda haqorat, jabru sitamlarga qilingiz toqat. Iymon lazzatini sizga ilindim, sizga ilindim, sizga ilindim, sizga ilindim. Subhanalloh walhamdulillah wa la ilaha illalloh wallohu akbar. Subhanalloh, Subhanalloh, alhamdulillah, alhamdulillah, wa la ilaha illalloh wallohu akbar. Boshingiz sajdaga tekkan chog'i, o'zi tomon chorlasa jannat bog'i. Dilingizdan ketsin armon dog'i. Iymon lazzatini sizga ilindim. Eng katta baxt qo'lingizdagi Qur'on, uni tilovat qilingiz har on. Qalbingizda yonib tursin iymon. Iymon lazzatini sizga ilindim, sizga ilindim, sizga ilindim, sizga ilindim. Subhanalloh walhamdulillah wa la ilaha illalloh wallohu akbar. Subhanalloh, Subhanalloh, alhamdulillah, alhamdulillah, wa la ilaha illalloh wallohu akbar. Agar topay desangiz qalblarga davo, iymon lazzatini sizga.